Alaykum, akalar. iPhone'larni полностью narxlarini tushirib yubordik. Yana kim kelib YouTube'dan yoki qayerda ko'rganingizdan qat'iy nazar, reklamani qayerga ko'rganingizdan qat'iy nazar, shuni internetdan ko'rdik sizlarni, скидка va'da qilgansizlar desalaring, kelib magazinga 2000 rubl yana qo'shimcha arzon qilib beramiz va стекло, чехол, блок питания sini ham sovg'a qilib beramiz. Misol uchun, iPhone 14 Pro hozirgi narxi, tushirgan narxi 52 500 rubl, 52 500 rubl, do'stlar. Hammasi четкий состояние da, batareykalar 93%, 95%. 2000 rubl sizlarga скидка qilib beramiz. Misol uchun, kim kelib faqat aytsaki, reklama orqali ko'rdik. Aksiya mayda oxirigacha davom etadi. Boshqa iPhone'larga ham, любой ga, mana misol uchun, iPhone 14 512 gigabaytli 44 500 rubl. Buni 2000 rubl arzon qilsak, sizga kelib YouTube'dan yo nimadan ko'rsangiz, 2500 rubl qilib beramiz va boshqa telefonlar, shunaqa iPhone'lar juda ko'p, ko'rib turganlaringdan boshi bor, oxiri yo'q. Ana nomerlarimiz 8 925 448 45 45 va boshqa telefonlardan ham bor. Ko'rib turganlaringdek, hamma telefonlar toza, original va garantiyasi ham bor, do'stlar. Nomerlar 8 925 448 45 45. Ishlarga omad, sog' bo'ling.